Hammasi boshqa mashinada. Boshqa mashinaga mindi, yana o'zimiz joylashtiramiz shu atrofga bo'lib ketishyapti. Hali kvartiraga kelyapmiz. Mana shu yoqqa keldi. Mana shu yoqqa qarab ketyapmiz. Mana shu yuribmiz, hali qayerdadir. Mana shu akamiz joylarga berdilar. Nimadirlar bo'lyapti deydi-yu. O'rtancha qizim adashib qolmaymi deb orqalarida ketyapti. Bizlar ужин ga olib kelishyapti hozir. Biza ужин qilgani keldi. Bu yerda nimadir ovqatlar, tushunmayapmiz ovqatlariga. Salatlar. Qisqasi tanlanglar deydi-yu. Akamlar olib keldilar. Ужин larimiz keldi. Osh ekan. Mana qurtob deyishyapti. Mana nimadir. Ana yerda nimadirlar ish qilib, nimadirlar заказ qildi, o'zimiz bilmaymiz deydi. Olinglar. Qoshiq bu yerda. Ol qizim, ужин larimiz chiqdi. Xudo xohlasa mana. Sekin. Qorin to'ydimi? Maza qildilaringmi?